Bugün 17 iyun, tong sahar saat 5:25. Bulg'or qalampirlarimizni 2 kun oldin sug'organdik. Sizda bor aytdim, ancha zaxlab ketdi deb, uxlab qopman deb. 2 kunda sergib qopdi. Mana bugun nima bo'lsa, 2-chi kun bo'lsa, ancha tuproqlar sergib qaytib qopdi. Yaxshi. Rahmat. Qo'llab-quvvatlab o'zlaringiz fikrlaringizni oldingi videoda qoldiribsiz. Xursand bo'ldim. Rostdan ham shu siz aytgandek juda naqa muammoli vaziyat emas. Tushunishimcha kunning issig'i yozning ayni issiq pallasiga to'g'ri kelgan uchun tuproq tez sergiyapti. Ekinga tushunishimcha zarar bo'lmadi, bundan keyin ham bo'lmasin. Hozirgi holati mana shu sug'orilgandan keyin, ya'ni ortiqcha zaxlab ketishdan qo'rquvdim, bularga bir muammo keltiradi deb. Hozir mana shu holatda ancha ulaga suv qaytaga yoqibdi shekilli, yana ham yashnab qopti. O'zi 14 kunimida kechqurunida, adashmasam 14 dan 15 kechasiga o'tishi. Dori ham sepuvdik, lazer. Bugun o'rgamchak kanaga qarshi ham sepishimiz kerak, vertimekt analogini. Kechqurun vaqtim bo'lmaydi menimcha. Hozir erta tongdan sepsam kerak u. O'shani sepib, izidan keyin vitaminlar beramiz. Tezroq shu o'rgamchak kanaga qarshi zaharni sepsak, keyin ana qo'ltiq shoxlar chiqib boshlabdi. Tozalaydigan payt kelib qoldi. Yani 1-2 kun ichida tagidagi barglar bilan olib, tushunishimcha mana bu yergacha olib chiqamiz. Yana ukamni aniqlashtiraman buni. Bir ortiqcha shoxlarni, barglarni bir yulib, tozalab shaklga keltirishimiz kerak bo'ladi. Chunki ancha shoxlab boshladi. Hozir sigirimiz sog'ishga keldik. Ana bu bizning sigirimiz. Bu sigirimizdan sutdan tashqari boshqa yana foydali narsa olishga harakat qilyapmiz. Ya'ni bu yonilg'i. Yonilg'i deganda menimcha siz tushundingiz. Ya'ni go'ngidan foydalanish. Ammo yangi go'nglarini tappi qilib turibmiz. Ya'ni turmush o'rtog'im o'sha o'tin qilsak yaxshi bo'ladi, o'tin sifatida tappi zo'r narsa deb tashabbus bildirib, har kuni kunligini kunligida tappi qilib turibdi. Bu bizning tappi maydonimiz. Mana yerda qilingan tappilar quritilib, bu qishga g'amlab qo'yilyapti. Shu zaylda sigirimiz ham sut beryapti, ham bizga o'tin beryapti. Zo'r narsa ekan lekin shu yondirishga. Yaxshiroq qurisin deb tagiga har xil mana xashak-xushaklar qo'yilyapti. O'shanda tagida havo aylanib, tez quriydi. Qishda ayniqsa odatda o'tinlar ochiq joyda turgan uchun nami qilib qoladi, yoqish sal qiyin. Bular juda tez alangalanar ekan va me'yorida yonib, yaxshi issiqlik beradi. Hozirlar ham o'choqqa yoqishga juda yaxshi yordam beryapti, asqotyapti. Haligi bizning mahalliy biologik ko'mirimiz. Hozir ertalabdan o'rgamchak kanaga qarshi dori sepishga qaror qildik. Xo'p, buning uchun mana bu Vertimekt degan preparat, bu Vertimektning analogi hisoblanadi. Buni 10 litrga 5-10 ml qo'llash mumkin ekan. O'zini qo'llaymi dedim, o'zini qo'llasam shu 7-7.5 qo'llamoqchi edim, faqat o'ylab bunga bir qo'shimcha qilmoqchi bo'ldim. Ish qilib chiqishsin, kuydirib qo'ymasin deb sal cho'chiyapman, to'g'risini aytsam. Mana bu Vinfos degan preparat. Aslida bu o'rgamchak kanaga. Bu asli ko'proq shiraga, lekin ichida o'rgamchak kanaga ham ta'siri bor deyilgan. Shunga o'zimcha o'yladimki, buni ham 5-10 ml qo'llasa bo'lar ekan. Bundan 5, bundan 5 qilsam bo'ladi menimcha. Lekin kuchayib ketmasa kerak deb umid qilyapman. Chunki bulg'or qalampirlarimizdagi holat tushunarsizroq. Ya'ni o'rgamchak kana ham bordi, lekin undan tashqari mana bu
oqpashcha mi deyman, oq bir narsada shu oqpashchaga ham o'xshayapti. Ularga ham qarshi nimadir qo'llash kerak. Ya'ni faqat o'rgamchak kan emas, boshqa bir nimalar ham borga o'xshayapti-da. Shunga kompleks qo'llasak, bu masalan mana bu teshilganliklari da o'rgamchak kanadan boshqa nimalardir ham bor deb o'ylayapmiz-da. Aynan bitta narsa emas bu yerda. Bunga dorimizni ham aralashma qilib bersak, zora o'sha yani boshqa muammolarni ham hal qilib yuborsa deyapmiz. O'zi oqpashaga qarshi ana padan degan preparat bor edi. Bu ham bor-da bizda. Lekin hozir padan shart mastrov deyapman. Mayli bu safar mana bu ikkalasini qo'llab ko'ramiz, keyin padan berarmiz. Chunki hali juda ovjob ketmaganda nima oqpasha. Agar shu oqpasha bo'lsa, juda hali ko'p emas. Shuning uchun balki mana shu preparatlar o'zi ham shu oqpashani ham cho'chitar. Oxirgi yillarda kleylar qo'llana boshladi. Bu kleylar o'sha nima o'g'it bo'lsin, zahar bo'lsin, aralashtirib sepkanda nimani bargida teng taqsimlanib, teng so'rilishiga va ayniqsa zaharlarni ta'sir samarasini orttirishga yordam beradi deyshapdi. Bundan ham 7 ml qo'shamiz 10 ml. Va eng muhim joylardan bittasi mana bu hisoblanadi. Bu antistress hisobida qo'llanamiz. Ya'ni zahar kuchli qilib qoladigan bo'lsa, uni kuydirish ehtimolini kamaytirib, ekinni kuyishini oldini olishga yordam beradi. Yani bu haligi nima desam, elektriklar tilida aytganda stabilizator deymizmi? Me'yorlashtiruvchi agar mabodo nimada bizni aralashmamizda bir xavf kelib chiqish ehtimoli bo'lsa, bu o'g'it uni kuydirish ehtimolini kamaytiradi. Shu o'rinda shu 2 kun oldin sepilgan lazerni ta'sir qilingan qilmaganligini ko'rayotganimizda mana qarang, yangi barglar chiqqan. Bular mana yaxshi, bunday qovjiramagan. Demak, barglar qo'yib yubordi. Demak, haligi preparat ta'sir qildi deb o'ylasak bo'ladi. Chunki lazerdan keyin darrov suv berdik, ekin ancha ovjiga ketdi. Mana bular yangi barglar. Bu esa eski g'ajilganlar. Demak, natija yaxshi deyishimiz mumkin bu borada. Endi hozirgi preparatlarimiz qolgan kompostini to'g'rilab ketsa bo'ldi. Dori sepishga tayyor bo'ldik. Ovozim eshitilyapti deb umid qilaman. Zahar sepib har xil hasharotlarni, zarar kunandalarni o'ldiramiz deb o'zimizni nobud qilmasligimiz kerak. Shuning uchun bu safar mana bu maxsus kiyimlarni olib, respiratorlarni olib, shu bilan hujum qilmoqchimiz. Olg'a boshladik. Bizni kuzatib boring, davomi yana ham qiziqroq bo'ladi. Mana boshladik.